2026-yil 25-26 aprel. Mana Karlinka Kroz Namangan degan Muhammad Yusuf akadan olganmiz o'tgan yilgi. Bundan atotga olingan aprel 10larida. Undan keyin yana rasbrad olingan o'sha atotga olargan. O'shandan qolgani mana ishlaganim. 1 2 3 4 5 6 7 ramkada to'la urug'. Asalga ham ishlab tashlagan, oqartirib tashlagan. Asalni ko'rsataman hozir. Yana qisqichda olib kelsam borib. Bu tomoni bu. Nari tomonni вообще tiqib tashlagan mana. 2026-yil asal jiyda gullagan. Terka gullagan. Pechatni boshlagan mana, xudo xolasa. Tayyor уже bular. Karlinka Kroz deganmi? Urug' chiqsa polni asal tiqadi joyiga. Shunaqa holat. Holat yomon emas, yaxshi. Bugun pogoda sal injiq.